ulamolarimiz aytadilarki mana shu joyda deydi odamlar bir guruh odamlar aksar omma omma zohirga muhabbat bilan cheklanadi zohirga muhabbat bilan cheklanadi shu bilan qoladi lekin xoslar xos khas insonlar orif insonlar ular bu zohirdagi muhabbat bilan qololmaydi ular borlikdagi go'zallik kamolot va barcha yaxshiliklarning haqiqiy egasi bo'lgan alloh subhana va taologa muhabbat qiladi ular hamma narsani ollohdan deb bilgandan keyin mana shu qalbdan his qilingandan keyin ularning qalbida allohga bo'lgan muhabbat ortib boradi masalan bir kishi sizga bu oy yuz ming so'm berdi yaxshi ko'rdiz yaxshi rahmat dedingiz keyingi oy yuz ellik ming berdi yana ham muhabbatingiz ortib boradimi keyingi oy uch yuz ming berib yubordi muhabbatingiz ortib boradimi ortib boradi bandaga ollohning allohning ehsoni doim ortib boradi lekin muhabbat qilish esiga kelmaydi oriflar esa allohning ehsonini ko'rgan sari muhabbati ortib boradi ular borliqdagi har bir tasarrufda allohning hikmatini ko'rib boradi olloh ularni qalbini ochadi qalbini ochgandan keyin borliqdagi har bir tasarruf har bir narsada allohning qudrati kamolotini ko'rgan sari ularda allohga bo'lgan muhabbat ortib boraveradi va bu zikr fikr bilan chambarchas o'sib boradi kamolotga bo'lgan muhabbatga yana bitta misol masalan aytaylik oddiy hamma tushunadigan qilib aytsam mana stiv j jobs, jobs degan odam appleni aytaylik asoschisi deylik asosiy shu odamni odamlar yaxshi ko'rib bo'lmay qoladi misol uchun nimadan o'sha odamni ulug'laydi o'sha odamni nomi chiqib qolsa darrov bu haqida nima gap ekan deydi o'qiydi to'g'rimi va v nimadan desa yaratgan yashagan narsasidagi kamolotdan yaratgan narsasini kamoloti insonni o'ziga tortgan qulayligi go'zalligi hamma jihati ha? siz mana shu kompyuterni hozir yaxshi o'rgansangiz shuni qaysi aqlli ishlagan ekan shuni qoyil bir ko'rishsam armon qilmasdim deysiz kerak bo'lsa ya'ni o'sha yaratuvchisiga nisbatan yasovchi insonga nisbatan sizda muhabbat bo'ladi unga intilish bo'ladi koinotdagi borliqdagi narsalarni mushohada qilganda tasavvuf ulamolari demak alloh subhanahu va taologa bo'lgan muhabbatni ular tarbiya qiladi yaralmishdagi kamolot go'zallik yaratuvchining kamolotiga dalolat qiladimi borliqdagi go'zallik hamma hamma narsa hamma quvvat alloh subhan va taoloning kamolotiga marhamatiga va go'zalligiga dalolat qiladi mana bu narsalarni qalban his qilib ruhan buni tuyib buni ta'mini totgandan keyin buni mana shuni şu, sho'rp deyishadi masalan muhabbat mayni ichdim deydiyu mana shu totish hozir siz bilan biz gapiryapmiz hali totganimiz yo'q biz shishani tepasidan yalayapmiz go'yo shuning uchun biz ha biz bizda o'sha haligi haqiqiy muhabbat bizda aks etmasligi mumkin uni totganda totganda u haqiqiy muhabbat paydo bo'ladi o'shani ular mayga o'xshatadi chunki o'sha muhabbat insonni haqiqatan mast qiladi u aqldan ozadigan mast qilmaydi balki sizni shavq zavqga o'ab qamrab tashlaydi mana bu holat borib borib tasavvuf ulamolarining ijtihodlari shunga yetib borganki ular bu muhabbatni asli negizi qayerda degan izlanish bilan tafakkur qilib asli insonning allohga bo'lgan muhabbati bu al almisoqqa borib taqaladi -e deydilar al almisoq alloh subhana va taolo insoniyatni yaratib ruhlarini yaratib bi robbikum degan to'g'rimi o'shani aytiladi robbingiz emasmanmi men qolu bala shahidna albatta biz o'zimiz guvohmiz yo rob hmm? ana shu shahidnada guvoh biz guvohlik deb aytamizu o'zi <muchahada> yani, o'zi bu mushohada so'zi bilan ni o'zakdosh ya'ni anglab ko'rib yetdik degani o'zi ba'zi bir tasavvuf mashoyihlar aytadi endi buni biz buni inkor ham olmaymiz buni boshqa bir dalilini ham topa olmaymiz lekin aytishadiki zikr bilan qalb o'z qalb poklanib poklanib borib kashflar bo'lgan paytda qalbda bir olloh ba'zi bir holatlarni kashf qilganda o'sha almisohdagi va'dani eslaganlari bor ekan bala shahidna deganni degan iqrorni eslaganlar eslagan oriflar bor deyishadi tashnalab o'lma navoiy chun azal soqii ishrabu yo ayyu hal ashanur hardam nido azal soqiysi o'sha misakh. almisoq almisoqdan xitob borki sen tashnalab bo'lma allohni muhabbati hamma joyda har joyda bor sen tafakkur qilib qalbni allohga yuzlantirsang u muhabbat senga hozir bo'ladi jaloliddin rumiynin maslaiylarni birinchi bayti nima edi tinglagil nay ne işte, ne hikoyatlar qilur ayriliqlardan shikoyatlar qilur ular tasavvuf mana shu ilohiy oshiqlardan biri jaloliddin rumiy bo'ladilar u kishi o'zi shariat ilmida nihoyatda buyuk olim lekin qalbdagi haligi shavq zavq qalbdagi to'yinish topilmas ekanda u kishiga u kishida to shams tabriziyni uchratganlaridan keyin ana o'sha muhabbatni o'zlarida topganlar keyin shams tabriziyga ham oshiq bo'lib qolganlar usiz turolmaydigan bo'lib qolganlar chunki qalb o'sha odam bilan gaplashishni istaydi suhbatni istaydi siz o'zizda ham shu narsa bor bir olim odamni bir shirin suhbatida bahramand bo'lsangiz yana borib suhbatini olsam deysiz e? bir gaplashib o'tirsak deysiz haligi hazrat navoiy aytadi Mani men istagan o'z suhbatiga arjuman etmas mani istar kishining suhbatini ko'nglim pisan etmas ana shunaqa suhbatni ko'rishni birga bir hamfikr bo'lishni inson xohlaydi ana shundoq bo'lgan Shams Tabrizi bilan jalolii Rumi orasida nimaga desa qalb haligiday ruhning aloqasi bor edi o'sha jalolini şey, rumiyni mazkur baytida nima nazarda tutilyapti desa aytishadiki insonning ruhi ruhi agar mana bu zohir zohir olam gunohlar shahvatlardan o'tib bashariy xislatlarnidan kechib ruhini agar ozod qilsa ya'ni tirik turib hali o'lsa haligi aytganimizdek fano bo'lsa u ruh asliga oshiqadi ya'ni ollohga oshiqadi deydi ruh allohning huzuridamidi men unga o'z ruhimdan pufladim degan olloh ya'ni o'z huzurimdagi ruhdan pufladim ana o'sha asl manbaga oshiqadi deb turib buni nimaga tashbih qilishadi nayga nayni shakar qamishdan qiladi pudasangiz nola qiladi to'g'rimi xuddi bir ayriliq'dan faryod chekayotgandek nola qiladi tafakkur bir ajoyib ibrat aytishadiki bu nay nimaga bunaqa ovoz chiqaryapti desa u asli qamish zordan ayrilib qoldi o'sha qamish qamishzordanning ishqida bu nola qilyapti buning nolasi ayriliqniki deydi shuning uchun mana shuni nayni go'yo insonning ruhiga tashbih qilishadi insonning ruhi insonning ruhi ham nay olsangizlar undan sado chiqavemas ekan shakar qamishni kesib qo'ysangizlar undan sado chiqmaydi balki undan ortiqcha narsalarni tozalab unga ishlov berasiz ishlov berasiz keyin undan nola chiqadi inson ham insonni ruhi ham tarbiya bilan tazkiya bilan poklansa ana undan ishq nolasi muhabbat nolasi chiqadi deydilar mana buni nayga o'xshatadilar ana o'shanda ishqning iztiroblari bo'ladi uning inson tanasi ko'tar olmaydigan darajadagi ba'zi bir holatlari bo'ladi aytishadiki tasavvuf mashoyihlari inson insonga oshiq bo'lib qolsa inson insonga oshiq bo'lib qolsa gohida esdan og'iy deydi majnun laylini ishqida esdan og'ib ham qolgan endi ba'zi ba, tüş. bir odamlar deydi haligi dalil u ba'zi misol uchun aytishadi shar'iy dalilga yaramaydi bu tush tushda bir kishi majnunni ko'ribdi keyin majnundan so'rabdi nima senga olloh subhana va taolodan senga nima xitob bo'ldi desa ey majnun seni men o'zim menga oshiq bo'lganlarga seni zarur masal qilib qo'ydim se seni misol qilib qo'ydim deb aytdi menga degan gapni majnun aytgan ekan deydi bu majnun tushda ko'rilsa ko'rilmasa go'yo majnunning holati shu ya'ni insonning ishqi muhabbati qaysi darajagacha borishini yorqin misoli deydi majnun majnun laylini itini ko'rib qolsa ham salom berar ekan bir itni ko'rib ja unga hurmat ko'rsatib uni ja paypaslab uni ja unga mehr ko'rsatsa ya'ni bitta itga shuncha gapmi desa buni men laylini ko'chasida ko'rgan edim deydi yana ba'zi misollar aytadi majnun hayolida bir namozxonni oldidan o'tib ketib qolibdi deydi endi bu ham zarur masala ma'nosida keyin sen nima namozxonni oldidan kesib o'tyapsan desa sen namoz a men lalini ishqida seni ko'rmabmanu sen allohni ishqida nega meni ko'rding degan ana mana shunga o'xshash zarur masalalarni uning ya'ni ishqidan misol qilib keltirishadi aytishadiki ulamolar banda bir o'ziga o'xshagan ojiz banda noqisligini biladi yemasa tur olmaydi ichmasa yashaolmaydi qo'pol qilib aytganda qondan yorsa axlat bo'lgan insonga muhabbat tushib qolsa o'sha holatga tushadiyu komil noqis komil nuqsoni yo'q olloh subhanava taologa alloh taoloning ishqi qalbga tushsa endi uning ishqi qanaqa bo'ladi endi deydi endi u anai bandaga bo'lgan ishqdan yuqori bo'ladi o'zi deydi endi ollohga oshiq bo'lgan banda u ishqda nola qiladi faryod chekadi va hokazo har kuyga tushadi ana shunday paytda ana shunday paytda keyin oshiqlar qalbni o'tini sal sovutish uchun ba'zi bir faryodlar chekishgan bir ikki faryod ba'zi bir faryodlar chekib ba'zi bir so'zlarni aytganda odamlar ularni gapini tushuna tushunolmasdan ularni malomat qilganda keyin haligi ramzlarni o'ylab topishgan deyiladi ramzlar bilan o'zlarining dil so'zlarini izhor qilishga harakat qilishgan deb aytiladi biz ishq haqida ilohiy ish haqida suhbat qilib so'zlar ekanmiz inshaalloh buni misollarini biz tasavvuf she'riyatidan misollarni ko'ramiz mana shu oshqoni aytilgan she'rlarni keyingi suhbatlarimizda bugun esa biz ishq haqida suhbat qilganimizda hazrat navoiy rahmatullohi alayhining ishq borasidagi mahbubul qulubda aytgan gaplarini o'rganamiz odamlar zulm va noinsoflarcha zulm va noinsoflik bilan hazrat navoiyning muhabbatini qanaqadir bir ayolga yo'naltirishga harakat qilishadi navoiyning she'rlarida u navoiy o'ta hassos inson bo'lgan kerak bo'lsa mana shu bitta qalamni olib turib shu qalamga keraggicha tavsif aytib keraggicha shunga muhabbat izhor qila olgan shuning <laughs> uchun hazrat navoiy ba'zi bir do'stlariga do'stlarini maqtab ham she'r yozgan ularga muhabbat muhabbatini izhor qilib ha, er, e, mahmud hasan ardashirga yozganlari pahlavon mahmudga yozganlari va bu hokazo bunga o'xshash holatlar ko'p lekin buni ba'zi bir anavi betayin g'arbliklar o'zlariga o'xshatib hammani erkakni erkakka bo'lgan muhabbatiga misol deb talqin qilishgacha boradi bu betamizlar u senga o'xshagan sharmandalikni bular yetti ulab tushiga ham kirmagan bu o'zi buzuq hammani o'ziga o'xshab buzuq deb o'ylaydi lekin erkaklarga ana shunaqa so'z ishlatish ba'zi bir o'zimizni tilimizda ham bor masalan barno yigit deydi dilbar yigit deydi to'g'rimi bor tilda bor tilni xususiyatini bilmagan ana unga o'xshagan ispaslar har xil gaplar aytib qolishi ham mumkin bu safsata bizni qozomlo opadam bitta baytlari bor ol qo'lga yelpugic haqida ol qo'lga u kishi qozimulo opoodam yaqinda o'tgan odam bir ming to'qqiz yuz oltmish yettinchi yil o'tgan odam o'sha bizni adabiyot mumtoz adabiyotimizda bor narsaga misol aytyapmanda men ol qo'lga yelpugichni ul dilraboni yelpi artib araq yuzidan ul bo hayoni yelpi degan yelfu deb aytadi shevada ya'ni ol qo'lga yelpug'ichni u dilraboni yelfu dilraboni yelpi dil artib araq terini yuzdan artib artib araq yuzidan ul bo hayoni yelfu bunday qarasangiz e, qiz bolaga aytayotganga o'xshaydi xotiniga aytganmikan deb o'ylaysiz o'zi e, asli bir o'tirishda o'tirib yonidagi sherigiga nisbatan aytgan faqat so'zni asl ma'nosidan kelib chiqib ishlatiladi dilrabon nima degani dilni o'ziga tortadi degani buhayo nima degani hayoliy degani erkak kishi hayoliy bo'lishi mumkinmi mü? erkak kishi erkak kishiga nisbatan qalbdan muhabbat qilishi mumkinmi mü? va olimga ustozga muhabbat singari mana shu ma'nolar nazarda tutiladi hazrat navoiy rahmatulloh mahbubul qulubda juda ko'p tasavvuf istilohlariga ham to'xtalganlar maqomlarga ge to'xtalganlar jumladan u kishi e, ish haqida ham so'z yuritganlar ishqni ajoyib joy osmonga olib chiqib juda bir nozik qirralargacha ta'rif qilganlar dastlab boshida kim ul kishvarin tashir qildi va ul mulk ahlini yag'moda asir qil etdi yana ul sulton jilvogoh fazoyi eramiddin hilvadgoh hafosi haramiyg'a mayl etib hamul nur va zulmat pardalarig'a yuzlansa va jamol quyoshni hamul shabanduz niqob sahoblari' sahab yoshursa va bu turk toz topib musahhar bo'lgan mulk ahli va bu qatlu taroj ko'rib buzilg'on kishvar eliga ul tomosho xirmaniydin va ul nazorat imtidodi ormoniydin rustahiziy to'shlang'ay va qiyomati yuzdan g'ay kim jazai akbaru va vaylosi va oshub va faza mahsharda shavqosi alarning nahodiydin yetgay va bu yetgay. ya'ni ishqning natijalarini aytyapti u kishi ishq insonni mana shu holatga tushiradi so'zma so'z aytib o'tirsak biz vaqtimiz ko'p ketib qoladi umuman aytmoqchilarki ishq insonni asr qiladi oshiqlarni asr qiladi ularni fig'oni keyin qiyomatni qoyim qiladi va ularni afg'onlari osmonga qadar yetadigan bo'ladi deydilar deb turib keyin aytadilar bu holatiydurkim muning shiddati taqririydin nari va suubati tahririydin tashqaridurkim buni ko'rmagan kishi bilmas va bunga yetmagan qilmas kim hijronu furoq mundin iboratdur va ishqqa marotibdur va u uch qism bilan munqasim bo'ldur ishq bu bir holat deydi kishi aytadilar buni deydi buni shiddati shiddati chegaradan tashqari bo'ladi chegaradan tashqari bo'ladi va uning uning qiyinchiligi og'riqlari un bayondan ustun turadi uni bayon qilib aytib bo'lmaydi shunday darajadaki buni ko'rmagan kishi bilmaydi va bu ishqqa yetishmagan odam buni anglay olmaydi hijronu firoq mana shu ishqdan kelib chiqadigan narsa ishqda mahbubni eslagan sari eslamasa olmaydi eslagan sari lekin yana iztirob chekadi mahbubning zikri unga biroz yupanch berganga bir o'xshaydi lekin yana ba'zi bir holatlarda uni iztirobga soladi va hokazo yana bir ishqda yana bir narsa bor ilohiy ishqda qalbda qalb bilan alloh subhan va taologai mushohada qilib qalbblan shundoq bir halovatlik holatlar bo'ladiki o'shani o'shani visol deyiladi hajr deb ollohning yodidan uzoqlashib qolish yoinki yani zikr bilan yetiladigan o'sha qalbdagi olloh subhana va taoloning mushohadasi bor o'shandan ayrilib qolishni hajr deyishadi va u odatda zikr bilan keyin pirning tavajjuhi bilan mana shunga o'xshash ba'zi bir vazifalar bilan yuzaga keladi odatda lekin har doim yuzaga kelmaydi men kecha kechae kelgumdir kelmadi shu kecha xuddi ertaga ham shunaqa zikr qilsam ertaga ham shunaqa bo'ladiganga o'xshadi lekin bugun kelmadi o'sha mushohada bugun bo'lmadi degani inshaalloh u baytlarni o'rganganda bu ma'nolarga aslodilroq to'xtaymiz mana bu joyda navoiy aytadilarki endi hijron ishq firoq degan gaplar mana shu lekin ishqni uchta martabasi bor birinchisi deydilar avomni ishqi deydi bu aomunnos orasida mashhur va shoyo tarqagandir ular falonchi falonchiga oshiq bo'libdi deydi bu nav ishq bo'lsa agar kishiga deydi u qalbini o'rab oladi deydi iztirob bo'ladi iirob keyin bunda deydi jismoniy lazzat va shahvoniy nafs nafsoniy shahvat bo'ladi bunda inson bilan insoni o'rtasidagi muhabbatda deydilar endi buning eng yuqori bu ishqning eng oxirgi nuqtasi bu nikoh deydi deb turib aytadilarki bu bari haloliqqa sunnatdir va mubohdir deydi ya'ni bir kishi bir erkak ayol bir birini yaxshi ko'rib oila qurib turmush buni bu muboh sunnat buning eng yuqori martabasi vasl bu, bu nikoh bilan bo'ladi deb turib aytadilarki va pastroq martabasida parishonliq va mushavvasliqlar va besamonliq va noshu noxushliqlariki zikri tarka adabdir va bayoni behijoblikka sababdir endi deydi buning eng yuqorisi o'sha şey, nikoh bo'lsa deydi pasti bu nikohsiz sevish deydi nikohsiz sevish erkak ayol seviş, bir birini nikohsiz sevish nikohsiz sevishib yurishidirki deydilar bu bu ham parishonlik va bu nihoyatda bir e, mushavvoshliq degani bu oluvdalik degani ya'ni bu yaxshi yomon narsani aralashuvi bu degani gunohga aralashuv bu loyga botish bu degani bu nihoyatda yomon holat va noxushlikdirki uni zikr qilish ya'ni nikohsiz muhabbatni zikr qilish tarki adabdir <laughs> tarki adabdir <laughs> va buni gapirish behijoblikqa sababdir ya'ni bepardalik bo'ladi nimani tushundinglar hozir agar nikohsiz muhabbat bo'lsa buni gapirish sharmandali deyapti hazrat navoiy muhabbat bo'lsa shariatda ham shu bir erkak bir ayolni sevib ayol bir erkakni sevib qolsa nima qiladi desa yo nikohlanib oila quradi yoki muhabbati qalbdan chiqariladi muhabbat bilan nikohsiz nikohsiz muhabbat bilan yashash mumkin emas deyiladi ya'ni bir birini sevishib yurisveradiku mumkin emas u xuddi shu narsani navoiy aytyaptilarki bu deydi erkak ayolning muhabbati nikohsiz muhabbatlarni deydilar buni gapirish uyat bo'lyapti sharmandalik bu behijoblik deyapti shu gapni aytayotgan kishi o'zini g'azallarida shunaqa keyin oshanaqa shilqim ma'nolarni iroda qilishi mumkinmi o'zi aytib turibdi bu kishi bu beadablik bo'ladi behijoblik bepardalik sharmandalik bo'ladi demak u kishining she'rlarida mana bunaqa insoniy odamlar o'ylagan shahvoniy ishq yo'q biz buni yana inshaalloh o'rganib o'tamiz ikkinchisi deydilar ikkinchi qism xoslarni ishqi deydilar xoslarni ishqi bu xoslarni ishqi deydi pok ko'zni pok nazar bilan pok yuzga solmoq va pok ko'ngil ul pok yuz oshubiydin qo'zg'almoq va bu pok mazhar vositasi bilan oshig'i pokboz mahbubi haqiqiy pok jamoliydin bahri olmoqdir tushundinglarmi yo izohlaylikmi aytadilarki ikkinchi xoslarni ishqi bu allohga bo'lgan ishq pok ko'z bilan pok nazar bilan ya'ni aql ko'zi bilan zohir ko'zi ham ishlaydi narsalarni ko'rishda lekin aql ko'zi bilan zohir ko'z bilan pok ko'z bilan ya'ni g'arazsiz ishqda bitta narsa bor deyiladi ishqda muhabbatda nimadir g'araz bo'lishi mumkin ekan ba'zi tilni xususiyatida lekin ishqda bo'lmas ekan ishq beg'araz yaxshi ko'rish bo'lar ekan bu yerda aytyaptilarki pok ko'zni pok nazar bilan nazar ham pok bo'lsin ekan pok yuzga solmoq ya'ni pok yuz deganda bu alloh subhana va taoloning tajalliyoti borliqdagi allohning qudrati allohning ulug'ligi va mana shu pok yuzga boqish deganda asmo ham nazarda tutiladi asmoi oi biz a rohmani rohim al -Qudus salam al mo'min muhammin deb ketaveramiz to'g'rimi tasavvuf ulamolari har bir sifatni xususiyatlari bilan o'rganib o'shandan allohga muhabbat ularda shakllanadi ya'ni allohning ma'rifatiga asos chunki qilishadichunki husno bekorga vorid bo'lmagan ana o'sha pok yuzga nazar solish bilan va pa... pok <coughs> ko'ngil u pok yuz oshubidin qo'zg'almoq endi yani u ma'rifat hosil bo'lgandan keyin qalb pok bo'lsa agar gunoh bilan kirib bo'lgan bo'lsa u qo'zg'almas ekan qalb pok bo'lsa mana bu ma'rifatdan u qo'zg'aladi deydilar keyin pok mazhar vositasi bilan pok mazhar degani alloh subhanava taoloning tajalliyoti va sifatlari allohning sifatlarini anglash va qalbda his qilish orqali deydilar haqiqiy mahbub bo'lgan ollohga va uning jamol jamoaliga oshfta bo'lmoq oshiq bo'lmoq o'shani mushohada qilib shundan bahra olmoq deb turib mana buni keyin aytadilar mana bu holatda deydilar mana shu xos pok xos xos ishqning egalaridan biri deydilar eng kattasi husrov ehlaviy bo'ladilar deydilar yana birlari deydilar shayxiddin <Tippettin> iroqiy hisoblanadi bu shayx shayx faxriddin iroqiy faxriddin ibrohim iroqiy bu kishi mana shu xos ishq ahlini eng peshqadamlaridan hisoblanadilar lamoatda bu kishi demak o'zlarining lamoat kitobida <satm> bu kishining vasflari kelgan deydilar undan uh, keyin deydilar hofiz sheroziy deydilar mana shu xos ishqqa ega bo'lgan undan keyin abdurahmon jomiy ham mana shu ishq egasidan egalaridan navoiy o'zi qaysi dindan bo'lgan uni biz taxmin qilishimiz mumkin navoiy hazrat jomiyni ham shogirdi ham u kishini maslakdoshi bo'lgan hazrat navoiy ham mana shu xos ishq egalaridan bo'lgan uchinchisi deydilar uchinchisi endi siddiqlar ishqi deydilar uchinchisi siddiqlar ishqi deydi endi ular deydi haqning tajalliyoti jamo mazohir vositasidin ayru vola wa bu, va mag'lubdirlar ular alloh subhana va taologa shundoq oshiq bo'lib qo'ygan allohni muhabbati tushgan qalbiga shundoq oshiq bo'lib qo'ygan bu nimadan bo'ladi desa gohida bandaning bitta ishi allohga manzur bo'lib qolsa olloh unga muhabbatini solib qo'yadi qalbiga endi u haligi ma'rifat ollohni vasiblarini sifatlarini o'rganib bunaqa qilib ishqqa erishish shart emas u shundoq oshiq bo'ldi qoldi endi u alloh va taologa bevosita ya'ni mazohir vositasiz oshiq hisoblanadi bu siddiqlarni ishqi deydilar hazrat navoiy ambiyolarning ishqi ham mana shundoq bo'ladi deydi ya'ni alloh ularga vahiy bilan alloh o'zini muhabbatini solib qo'ygan bo'ladi deydilar va e, bu borada tasavvuf mashoihlardan ayrimlarini ismlarini ham qisqacha eslab o'tganlar xulosa qilib aytganimizda hazrat navoiy rahmatulloh alayhi demak ishqni uchga bo'lganlar ommaning ishqi odamlarni o'zaro bir biriga bo'lgan muhabbat bu agar erkak ayol o'rtasida bo'lsa nikoh bilan bo'lsa durust bo'lmasam gapirish ham nojoiz ikkinchisi xoslarning ishqi bular allohning ma'rifati orqali allohga oshiq bo'lgan kishilar uchinchi siddiqlarning ishqi bu alloh olloh va taoloning bir marhamati bilan insonni bir ish manzur bo'lib qoladi ollohni fazli bo'ladi qalbga muhabbat tushadi allohga oshiq bo'lib qoladi allohning allohni yaxshi ko'rib sevib qoladi mana bu sidiqlarning ishqi hisoblanadi deydilar endi inshaalloh kelgusi suhbatimiz mana shu mavzuning natijasi o'laroq yuzaga kelgan she'riyat tasavvuf she'riyati haqida boradi menimcha bugungi suhbatimiz bu ilohiy ishq muhabbat haqidagi biz bilmoqchi bo'lgan ma'nolarga yetarli inshaalloh lekin bu borada odamlar kitob ham yozgan alohida biz batafsil har bitta narsaga batafsil to'xtalolmaymiz qisqacha mana shundoq bir asosiy muqaddima sifatidagi suhbat bilan cheklanamiz inshaalloh kelasi suhbatimiz tasavvuf she'riyati haqida bo'ladi mana shu ishqqa erishgan kishilar ular ijod qilib o'zlarining ba'zi bir dil izhorlarini qilganidan tasavvuf she'riyati vujudga kelgan biz mana shu she'riyatni robiya adabiya birinchi namoyondalaridan hisoblanadilar robbiya adabiyyadan boshlab keyin ba'zi bir mana shu she'riyatning namoyondalarining she'rlarida namunalar o'rganib asosan arab şairlerden, şiirlerden öğrenemiz. Ve inşallah ulan manalarını bilen tanış geçken inşallah kahramanımız Hazreti Navayi'nin şehriyetiye kadem koyamız. Yani vaktimiz özü şu an vakti yakın bu kalınız. Sohbet gibi yakın yasak olamız. Subhaneke la ilahe illa enten estağfirke ve natubu ilayke. Allahümme affa'na bima allamtena ve alimna ma yenfa'na ve zidna ilmen nafi'a. Ve sallallahu ala nebiyyina Muhammedin ve alihi ve ashabihi ecma'in.